Birincisi Muzaffar Bek, 30 yaş, Farg'ona viloyati, Farg'ona shahridan bo'lsa kerak, biznes boshqarish bo'yicha ekan. Xo'p, assalomu alaykum, Infactor jamoasi hamda kamera ortida xizmat qilayotgan do'stlar. Hammalarga salom aytyapti mana. Savolim shundan iboratki, menda 40 ming dollar pul bor. Shu pulni kvartira olib ijaraga berib qo'yib, ozroq bo'lsa ham daromad olib turganim yaxshimi? Yoki qurilish sohasidagi texnikalardan kamaz yoki ekskavator olib arendaga berganim yaxshimi? Balki kallaviga ham pul tikish hozirgi pandemiya vaqtida shoshilmaslik kerakmi deb o'ylab qoldim. Nima qilishni maslahat bergan bo'lardingiz? Katta rahmat javob uchun. Endi o'zingizga yaqinlari ikkita ekan, demak, shu ikkalasida moyilligingiz bor. Yo uni yo buni tanlash haqida savol ketyapti, balki bundan da zo'rroq fikrlar bor. Hamma aqli yetgan narsa yetishi kerak, hamma ko'zi yetgan narsa yetishi kerak. Men endi ijarani ham, texnikani ham bilmayman, lekin kechagina Navastroy kompaniyasi Parkut loyihasini bosh menejerlari uchun ekan bilan gaplashganda, haqiqatdan ham o'ziga xos xulosa, o'ziga xos tafakkur. Ba'zida mana kimlardir u Sergelidan, Yunusoboddan, yo Chilonzordan, Uchtepadan qimmatga uy olsa ham qimmatga arendaga bera olmaydi. Markazda o'sha pulga kvadraturasi kichikroq bo'lsa ham likvidroq bo'ladi. Shuning uchun o'sha mavzuni tanlaydigan bo'lsangiz, unga chuqurroq menimcha kirishingiz kerak nazarimda. Hasan aka aytdilar deb olish ham kerak emas, Hasan aka aytdilar deb olmay to'xtash ham kerak emas. Endi uni tahlil qilish kerak. O'sha pulingiz ertaga nima deydi, kuyib ketmasligi uchun. Kamaz texnikada menimcha uylar qurilayotganlar ko'p, balki texnikani ola oladimi? Olgan odamlar bilan uni ham menimcha maslahat qilish kerak. Men qo'shimcha qilaman, Toshkentni sharoit nuqtai nazaridan. Odatda mana o'zimni bir ikkita nedvijimlarim bor, arendaga berganman, jab baraka topayotganim yo'q, tikkan pulimga nisbatan. 40 ming dollarlik kvartira olsangiz, agar Toshkentni sharoitida gaplashayotgan bo'lsak, oyiga 1% daromad topamanmi deydigan arendator ekanda, qurilish nimada. Bu degani oyiga 400 dollar keladigan kvartira bo'lsa, siz shunga qoniqsangiz, shundan to'g'ri deb bilsangiz, unda tiksangiz yaxshi. Agar sizga qiziq bo'lsa, balkim siz aytayotgan kamasi yo ekskavatordan tikib 400 dollar emas, 1000 dollar, 1000 dollar emas, undan ham ko'proq topishingiz ehtimoli bo'lsa, uni ham taroziga qo'yasiz. Yana bitta tomoni bor. Daxod beradigan qismi bor va kelajakda ishlagandan keyin qanchaga sota olaman, bir kun kelib sotmoqchi bo'lsam deydigan tomonni ham e'lon olasiz. Ya'ni masalan men esimda Range Rover haydab to'yga chiqishardi jiyanlarimiz. Range Roverlarni qiziqib olishdi 60 ming dollardan. Hadi to'yga chiqishimiz 150 dollardan bir narsa oldi, haydadi, boshqa qildi. Boring yana oyiga necha yuz dollarlar, balki 1000 dollarlar topdi, zapchasini ishlatdi. Lekin bir yildan keyin sotganda 40 ming dollarga ham ketmadi deydi. Mana bu 5-10 ming dollar, 20 ming, 10-15 ming topdik deb o'yladim deydi, lekin sotganda zararga sotdim deydi. Mana shu tomonlarini ham hisobini olish kerak. Endi shuda ikkita, ya'ni necha pul tikaman, necha pul daromad keladi oyma-oy va mabodo ertaga shu biznes yoqmasa, tez sota olamanmi? Va necha pulga sota olaman deydigan savolga yoki masalan kamaz olsangiz, zapchasi, boshqasi, muammolari shu sohani tushunsangiz yaxshi. Tushunmasangiz, ozgina o'rganish kerak u pulni. Men hozir xayolimdan likvidni deganda mashina o'tdi. Mana masalan kecha o'sha Shukur akam bilan borganimizda rentekar bizneslar rivojlanyapti. Oddiy Spark'dan tortib Malibu'gacha, Captiva'gacha mashina bor. 40 tadan ziyod mashinami, 20 tasi o'zimniki, 20 tasi odamlar mashina olib, xuddi MyTaxi'ga o'xshab, Express Signature'ga o'xshab olib kelyapti. Ketsa rahmat, ketmasa bexijolat o'sha komissiyamizni olib bizga assortimentimizga qo'shib deyapti. Dedingiz mabodo ko'tarmay qolsa yoki risklari, strahovkalari uni o'ziga nimasi bor. Zo'r kelsa, masalan, kecha pul kerak edi, bir kun ichida mashinani likvidni sotib olish osonroq bo'ldi. Zo'r lekin. Agar qiziq bo'lsa, haqiqatdan ham Car 24 degan bir loyihani boshlaganlar, bizani Shukur aka degan do'stimiz. Xohlasangiz, nima? Nexia xohlasangiz, yangi hozir mashinalar, apa, kecha 4 ta mashina olib berishdi bitta og'aylar. Nima, Cobalt'ni bir narsalar olib berishyapti. Kunma-kun nima qilsa bo'ladi. Biz yozsanglar kommentariyaga biz o'sha Shukur akamiz Car 24 loyihasini asoschilarini kontaktlarini beramiz. Hasan akam, Husan akam shuni aytdilar, men 10 mingmi, 20 mingmi, 30 ming tikadigan pulim bor. Qaysi mashinaga tiksam bo'ladi? Necha pul taxminan bu pul tug'ish ehtimoli bor?
nima risklari bor deb, no, matematikasini bilsanglar, ajabmas, bu ham bir o'ziga yarasha qiziq biznes bo'lishi mumkin. Chunki nimaga deyotgan, kecha o'sha toqqa chiqib kelganimizda, endi bu bizlar taraflar mas'uliyat emas, do'ngingizga ham so'rganlar. Ayol bo'ldi, mana 3 ta 4 ta jentr oldilar, bitta og'aymiz, i shukrlaganimga berib qo'ydilar. Ketsa rahmat, ketmasa bexijolat. Jazosi riski bor. Arendaga bergan odam avariya bo'lsa, strahovka qilinadi, bu yo'g'i tayyor bo'lasiz. Lekin mabodo mazza qilmadim desa, o'zingiz sotsangiz ham, Nexia'ni ham, Lacetti'ni ham, boshqani ham 200 dollar arzon bo'lsangiz, bugun deb o'yib qoladi. Ularning kompaniyasi o'zi arendaga beradi, o'zi klient bilan boshqaro qilib pulni so'rab oladi, boshqa qiladi. Menimcha, mana men hozir Car 24 ga kirdim, yaxshi mehr bilan qilgan. Ular MyTaxi ga o'xshagan, Express 24 ga o'xshagan platforma qilgan. Mana shukrlarga, oyog'im qirbar.